Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro us kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, qadrli obunachilar, hafta kuniga. Xo'p, seshanba 2024-yilning 11-iyun kuni. Bugungi videorolimiz Buxoro viloyati G'ijduvon tuman Dashta qishlog'idan bo'ladi. Xudo xolasa, ko'pchilik tonigan, ko'pchiligini mehr tushgan Ramzun ukamizning uylariga keldik. Xudo xolasa, bugungi narxlarni ko'rsatib o'tamiz. Ona bola sigirlardan so'ragan akalarimiz ko'proq edi. Demak, rossiyskiy parodalardan, xohlaganlarga demak, rossiyskiy parodalardan to'q qo'l varianti, birinchi qorin, ikkinchi qorin, uchinchi qorin tug'adigan sigirlarimiz. Buqa sifat g'onojimizga e'tibor qilingan. Ona bola sigirlarimiz stok turibdi, tayyor. Xo'sh, keyingisi ham xuddi shuna, rossiyskiy paroda, uchinchisi rossiyskiy paroda, to'rtinchisi Angus paroda. O'zimizning mesni parodalardan, puli yengillardan so'ragan akalarimizga puli yengil variantlari, hamma variantlardan xudo xolasa ko'rsatib boramiz. Bularni sutunachilitr, nechinchi qorin tug'ishi, hamma ma'lumotini berib o'tamiz. Kimga qaysi ma'qul bo'lsa, bitta-bitta syomka qildiramiz. Bitta-bitta har qaysini bitta-bitta. Chunki bu chet davlatga yurgan akalarimiz qaysini screenshot qilib tashlasangizlar, o'sha mollaringiz demak, uylaringizgacha yetib boradi. Dastavka xizmati qergacha hammasini to'liq ma'lumoti bo'ladi. Shunga qarab aloqaga chiqib yurasizlar. Hammasi sigirlarimiz, bugun chiqarayotgan sigirlarimiz hammasi ona bola, ham bollari ham anchagina yirikroqlari ham bor, o'rta miyona bola simentali ham bor. Hamma ma'lumotini berib o'tamiz, xudo xolasa. Qani biz boshladik. Videomizdan chetlashmaysizlar degan umiddaman. Xo'p, demak, ona bola sigirlarimiz chiqishi boshladi. Mana aytib o'tganimda, birinchi videomizni oxirigacha ko'rasizlar degan umiddaman. Videomizni oxirigacha ko'rsangizlar to'liqroq ma'lumot bo'ladi. Puli yengildan boshlab to nimasigacha ko'rsatib boramiz. Ramjon, assalomu alaykum. Sog' salomatmisiz? Yaxshimi? Yaxshi. Sizlar hammasi tinch. Obunachilarimizni ham ko'rishib qo'ying. Assalomu alaykum barcha obunachilarimizga. Ramzon aka, aslida bugun yaxshi-yaxshi sirlarni olib kelganmiz ana. Ko'rib nasilsa, mazza qilinglar. Nasib quda qolasiz. Puli yengil bo'ladi. Puli yengil nasib. Musofirlargacha? Musofirlarga 500 ming 1 milliongacha arzon qilib beramiz. Qabul qilinglar aka. Bugun o'tgan safargidan ham xuddi bo'lsa bomba bo'ladi videomiz nasib bo'lsa. Ana molimiz balasini yo'qotdi, balasini yo'qotdi. Bolasini topdi. Bolasini topdi. Ikkinchi qorin tug'ish molimiz aka. Ikkinchi qorin tug'ish. Ikkinchi qorin tug'ish. Yetilib qachon 40 yillar yaratasiz. Bolaga e'tibor qilasizlar, bola bomba. E'tibordani zo'r bo'ladi. Ustisini ham. Xo'sh, bu to'qolmi yoki shu qoradi endi? To'qol zo'r to'qol o'zi. O'zi to'qol zo'r. To'qol urufqa qo'yilganmi? Aslida urufqa qo'yilgan. Zo'r to'qol varianti urufqa qo'yilgan, ya'ni Angus parodalarga nima kerak? Yillarni yaxshiroq idishlarini. Xo'sh, yilnatlarga e'tibor qilasizlar. Yilnatlari 3 cm'dan oshadi buni. 3 cm'dan necha litr sutiga beramiz? 8 litr sutiga beramiz aka. Xo'sh, ikkinchi qorin tug'ishi bola g'unoq uchun 8 litr sutiga garantiya beramiz. Yeb ichishiga sog'ligiga garantiyasi bor. Garantiya bemalol. Bu uyga keladigan bo'lsak, 1.20 dan sal ortadi. Bu uy bosib 1.20 dan sal oshib 1.25 ga yaqin boradi. Ikkinchi qorin tug'ish sigirlarimiz. Bolani beringda tishini ko'raylik. Qadr aka. Ana bu tish mana. Al buloq tush turibdi mana. Ikkita to'rt. To'rtta. To'rt tish. To'rt tish. Xuddi shunaqasiga yaqin bo'ldi. Ana shunday qildi. Xudo xolasa, demak, ana shunday tishlarga e'tibor qilib olaverasizlar. Demak, ikkinchi qorin bu oli molga qaytib qochmagan. Yo'q, hali 20 kunlik bo'lgan. 20 kunligi bo'l molga qochdik. Xo'p, narxini qancha aytamiz, Ramjon? Aqli yo'q sir aytaman aka. Albatta yo'q turing aka. Xudo xolasa baho qo'yishmayman. 13 million so'm dastavka Buxoro bo'ylab qilib beraman aka. 8 litr sutga? 8 litr sutga 13 million so'm dastavka qilib beraman. Dastavka qilib beraman. Ozgina o'tib ham bering obunachilarimizga. Obunachilarimiz agar musofirdan telefon qilsa o'tib beraman. 12 deng. Ya, 12 deng. Yana bir nima bir 12 yarim million so'm murmazasiga bor 500 ming so'm aytdim gap ochib. Gap yo'q, mayli. 12 million so'm, 12 yarim million so'm yana bir nima o'tib beriladi. Baribir har bir narsaning xayri bor. Xayriga qarab pul kelishib olaverasizlar, xudo xolasa. Narxlari ozgina o'tib beriladi baribir. Xo'sh, 12 yarim million so'm kelishtirib beriladi. Xo'sh, sigirimiz bolasiga ham e'tibor qilinglar mana bola. Bola e'tibordan zo'r. Pachka bolasi. Pachta 1 metr atrofiga chiqib qoladi. Sigirimizning umumiy ko'rinishiga e'tibor qilinglar. Yelnatlari aytib o'tganimda 3 cm. Etibadan o'rta badan quruq qoshoqqa saqlangan 8 litr. Yana ozgina demak, yemlab turilsa mana orqa qismidan e'tibor qilsangiz, sigirimiz etibadan o'rta badan deganimiz mana shu sigirlarimiz. Xudo xolasa yana ozgina yemlab turilsa, bu sutini yana ko'paltiradigan o'zimizning mesni paroda sigirlarimiz. 12 yarim million so'm xayri bor. Xayri bor. Dastavkasi Buxoro bo'ylab bor. Buxoro bo'ylab qilib beraman. Buxoro bo'ylab dastavkasi bor. Aloqaga chiqib yurasizlar. Keyingi ona bola sigirlarimizdan davom ettiramiz. Xo'p, demak, keyingi ona bola sigirlarimizdan davom ettirib ketaveramiz, xudo xolasa. Bolaga e'tibor qilinglar. Buni ham bolasi anchagina yiroq. Buni ham bolasi g'unojin ekan, Ramjon.
Bo'yini aytib o'taman. Birinchi o'ringa bo'yini aytib o'taman. 1.25 atrofiga chiqib qoladigan o'zimizni qizil cho'l paroda sigirlarimizdan bu. Xo'sh, eski bobolarimiz boqqan sigirlar shunaqa bo'ladi, to'g'rimi, Ramjon? Xuddi o'sha o'zimizni qizil cho'l paroda sigirlarimizdan. Xo'p, yelin narxlari 4 sm atrofiga bola g'unojim, bola pachka. Mana. Ust qismiga e'tibor qilasizlar. Mana umumiy ko'rinish demak. Sigirimizning umumiy ko'rinishiga e'tibor qilinglar. Hozir u yoqdan bundan ham ko'rsataman. Ramjon, nechinchi qorin bu? Bu akadan 3-chi qorin emas, Alloh kisi bola. 3-chi qorin tug'ishi. Sutunachilar. Hozir 8 ta beribdi bolasidan tashqari. Bu ham 8 ta. Hozirgi sigirimizda 8 ta sut beribdi, lekin unga qaragan sal eti yaxshiroq. 8 litr beribdi, bir ikkita obunachilar. Ha, bir mahalga emas, ikki mahalga. Ikki mahalga 8 litr. Kuni ozodga har bir sigirimizni suti aytilgan vaqt kuni ozodga aytiladi. Demak, ertalabki namozgariga ikki mahal sog'in vaqtini aytamiz. Shuning uchun 8 litr kuni ozodga aytiladi. Mana bo'ladi. Bolaga e'tibor qiling. Suti quyuq sigirlarimizning bolasi mana shu holatga bo'ladi mana. Qaysidir bolasi masalan sal ororoq bo'lsa, shunga qarab e'tibor qilasizlar, suti quyuq emas, sal suyuqroq bo'ladi. To'g'rimi, Ramjon? Mandan ko'ra baribir mol suti ko'proq bo'lib qolgansiz, shunga qarab aytaveraman. Mol nechinchi qorin dedingiz? 3-chi qorin tug'ishi, aka. 3-chi qorin tug'ishi. Ort qismidan bitta ko'rsatamiz sigirimizni. Ust qismiga e'tibor qiling. Eti badan o'rta badandan yaxshiroq, ya'ni mehr berilgan sigirlarimiz. Idishga e'tibor qilinglar. Tushov yo'q, tepmaydi. Xo'p, narxini qancha aytamiz, ha? Narxini 15 milliondan deymiz, aka. Kelishtiring, kelishtiring, ha. Men aytib o'tirmagan, o'zingiz yopishtirib aytavering, tamam. 14. Buxoro bo'yicha dastavka qilib beraman. 14. Obunachilarimizga. Xo'p, deng. Obunachilarimizga mana 503 o'tib kelaman. 14 olsam, dastavka qilib beraman Buxoro bo'yicha. Olotmi, Qaraqo'lmi farqi yo'q. 14 deyaveringlar. Akademon. Hayding, men obunachilar 14.5 million so'm dastavka Buxoro bo'yicha. Xuddi shunday akademon. Xo'sh, 14.5 million so'm dastavka Buxoro bo'yicha. Kelishaverasizlar. Yana oz-moz xayri bor aytib o'tganimda, sigirimizning umumiy ko'rinishini ko'rsatib o'tayman. Kimga qaysi ma'qul bo'lsa, demak, bitta-bitta screenshot qilib akamizga tashlasangizlar bo'ladi. Bitta olasizlarmi, ikkita olasizlarmi, yengillik kiritib beriladi, xudo xolasa. Bolaga e'tibor qilinglar, bola vashcha zo'r, o'ta shoq. Xo'p, 14.5 million so'm kelishtirib beriladi. 3-chi qorin dedikmi? 3-chi qorin. 8 litr ustiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimiz. Bo'yvasi 1.25 atrofiga chiqib qoladi sigirimizni. Mana umumiy ko'rinishi. Xo'p, narxlari uchun aloqaga chiqasizlar. Kimga qaysi yoqsa, demak, shu sigirlarimiz. Videomiz oxirigacha tomosha qilasizlar degan umiddaman, chunki sigirlarimizning zo'rlari hol bo'rin chiqib boraveradi. Bular ham yomon emas, e'tibordan zo'r sigirlarimizdan narxlari buni ham kelishtirib beriladi baribir. Demak, keyingi ona bola sigirimizdan davom ettiramiz. Bunisi oldingilarga qaraganda anchagina yirikroq. Hozir yelin narxlarini ko'rsangizlar, buni mazza qiladigan sigirlarimizdan demak. Xudo xolasa buni bolasi buqqa ekan, ha? Bola buqqa. Mana. Nechi kunlik bo'lgan bu? Bola 25 kunlik bo'ldi. Bola 25 kunlik. Sigirimizni bo'yvasi 1.25 dan ortadi, 1.30 ga yaqin boradi, xudo xolasa bu. Xo'p, yelin narxlariga e'tibor qiling. 6 sm atrofiga. Hozir u yoq tomondan ham bitta o'tib ko'rsangiz, bolaga e'tibor qiling. Bola o'ta udar. Bolani ham e'tibordan zo'r. Ya'ni bu ham qaymoqi yaxshiroq sigirlarimizdan. O'rta badan sigirlarimizdan, o'rta badan idishga e'tibor qiling, ha? Orqa tomondan ko'rinishi. Sigirimizning umumiy ko'rinishini bu yoq tomondan ham bitta ko'rsatib o'tamiz, xudo xolasa mana. Xo'p, Ramjon, nechinchi qorin? 3-chi qorin. Ya'ni 6 tishmi, 8 tishmi bu endi? 8 tish bo'ldi. Xo'sh, 3-chi qorin tug'ishi, bolani e'tibordaniga e'tibor qilinglar. Demak, bu ham qaymoqiga zo'r sigirlarimiz. Xullas, Ramjon molni tushunadi, shunga qarab mollarni tanlab olib kelaveradi. Nechi litr sutga dedingiz? 12 ta sutga. 3-chi qorin tug'ishi, bola buqacha 12 litr sutga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan. Xo'p, narxini qancha aytamiz, ha? Narxini 20 deymiz, aka. Yopishtirib ayting. Yopishtiring, yopishtiring. 19 million so'm. 18 million so'm. Faqat obunachilar taraf biladi. Biz obunachilar taraf ham vaq obunachilar. 18 deng. 18 deng bitta gapim o'ling boshqasiga tortishmayman. 18 million so'm. Tavsiya qilaman, qadrli obunachilar, sigirni zo'ri. Bu sigirlarimiz ham quyuq sutga ega bo'ladi, ham e'tibordan ham zo'r. Bolaga ham e'tibor qilasizlar, bolani ham e'tibordan zo'r. Bola 15 litrgacha olasiz. 15 litrgacha sot. Xullas, so'zni aytib o'tganimda, sigirlarimiz o'rta miyona, o'rta badan sigirlarimizdan. Xo'sh, 18 million so'm, yana o'zimiz xayri bor sigirimizni. Narx kelishtirib beriladi. 12 litr sutiga yelin narxlari 6 sm atrofiga, 3-chi qorin tug'ishi, bola buqqa. Bola buqqacha mana. Sini ham ko'rsatamizmi? Jon saqlab turing bitta. Ha, bitta oldingisini ko'rsatmadi o'shani. Xo'p, mana. Xo'sh, 8 degan. 8 ta, 8 ta. 8 ta tish bor. Xullas, 18 million so'm kelishtirib beramiz.
Dastavka Buxoro bo'ylab dastavkasi bu. Boshqa viloyatlardan telefon qiladigan akalarimiz bo'lsa, o'zimiz kelish baribir dastavka xizmat kelishilgan holda bo'ladi, shuna? Mana. Oh, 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 shovu ham shovu ekanda. Sutga e'tibor qilinglar mana. Sut o'ta quyuq. Yillar ham shunday. To'rtta soska ishlaydi. To'rtta javob yotalasiz. Javob garantiya beriladi sigirimizga xullas qaram. Yerga sog'may. Xo'p, demak, keyingi sigirlarimizdan davom ettirib ketaveramiz. Sigirimiz umumiy ko'rinishini ko'rib o'tdingizlar, bola buqacha. Shunga qarab aloqaga chiqaverasizlar. 18 million so'm xayri bor sigirlarimizdan. Keyingi ona bola sigirimiz chiqdi. Keyingi ona bola sigirimiz Angus parodalarga qiziqadiganlar, demak, Angus parodamizni so'rib xudo xolasa. Bu adashmasam birinchi. Birinchi qorin, yosh buzoqcha. Bolaga e'tibor qilinglar, mana bola. Men har bir videomga aytib o'taman, asosiy molni ko'rgan vaqtlaringiz bolasiga e'tibor qilib bo'linglar, bolasi zo'r. Mana. Ust qismiga orqa tomondan e'tibor qilinglar mana. Bola pachka, ona bola ham Angus. Qonojimi bu? Bola qonojincha. Bola qonojincha Angus paroda, ona ham Angus. Xudo xolasa bu birinchi qorin tug'ishi. E'tibordan zo'r sigirlarimizdan. Orqa qismini ko'ringlar mana. Mana orqa qismi, ust qismini ko'rinishi, idishlarga e'tibor qilinglar. Xo'p, bu 5ta ekan-a soskachasi. Soskachasi 5ta. Mana. Soskachasi 5talik. Xudo xolasa bu yerga keladigan bo'lsak, 1.25 dan ortadi, 1.28 atrofiga chiqib qoladigan birinchi qorin tug'ishi bola g'unojin Angus paroda sigirlarimizdan. Nechta litr sutga? 7 litr sutga beraman, ona qo'yib aytmayman. Hozirga birinchi qoringa 7 litrmi? Birinchi qoringa 7 litr. Yelin narxlari 4 sm atrofiga. Birinchi qoringa 7 litr, ikkinchi, uchinchi qoringa xudo xolasa bu yana sutini ko'paltiradi. Xo'sh, bitta tishi bu tashlaganmiz? Buzoqmi uli? Mana, o'lchoqli. Buzoqcha o'lchoqli, tish tashlamagan uli bu. Tish tashlashga tayyor bo'ldi, qavji qiyshayapti. Xo'p, bolaga e'tibor qilsa, bolaning e'tibordani zo'r. Nach qanchalik bo'lgan bolasi? Bolasi 1.5 oylik bo'ldi. 1.5 oylik bo'ldi. Xo'sh, bola 1.5 oylik. Sigirimiz umumiy ko'rinishi, g'unojinimizni deylik, umumiy ko'rinishi. 7 litr 8 7 litr sutiga garantiya beramiz. Xo'sh, narxi qancha buni, Ramzon? Narxi o'xshira aytaman akajon, bunga endi talash qo'rqib ketmayman. Obunasi bo'lsa uchun bo'ladigan joy 18 million so'm bo'lsa, dastavka qilib beraman Buxoro bo'ylab. 18 millionga Buxoro bo'ylab dastavkasi bu. Ana. Boshqa viloyatlardan bo'lsa, kelishgan holda qilib beraman aka. Boshqa viloyatlardan kelishilgan holda. Shuna akajon. O'zimiz Buxoroga bo'lsa 18 million so'm dastavkasi ichiga. Qarakol, olot, farq yo'q. Sal pal yopishtirib ayting, Ram. 18 million so'm. Yo'q, mayli, men zot uchun tortmayman. Bular Anguslarni men bilaman, masalan, nimaligini. Prosta o'zimiz obunachilarimizga kelishtirib yopishtirib ayting. Ha, bilaman. Ha, Angus baribir, Angus. Ha, bu 7.5 deng. 17.5 deng. Bitta qo'yib olsang, 17.5 deng. 17.5 bo'lsin siz uchun. Gap yo'q. Xo'sh, qadrli obunachilar, 17.5 million so'm. Yana o'zimiz xayri bor, kelishasizlar akamiz bilan, narxlari kelishtirib beriladi. Birinchi qorin tug'ishi 7 litr sutiga bola g'unojin Angus paroda sigirlarimizdan. Umumiy ko'rinishi. 1.25 dan ortadi, 1.28 atrofiga ust qismiga e'tibor qilsangizlar, sigirimiz o'zini ham qayta boqsangizlar, xuddi buqqani o'zini javobini beradigan sigirlarimizdan. Xullas kalom aloqaga chiqaverasizlar. Narxlari kelishtirib beriladi. Xullas rossiyski parodalarga qiziqadiganlar. Bola simental. Simental. Xo'sh, ona rossiyski paroda. Bu ham birinchi qorin. Birinchi qorin tug'ish sigirlarimizdan. Bola simental. Simental emas. Boshini ko'rdingki, simental oq, bosh bo'yliki simental bo'lavermaydi degan akalarimizga kiprikgacha oq. Xo'sh, tumshuqlarigacha oq simental. Mana. Tuyoqlariga ham e'tibor qilasizlar. Bu ham qonojin. Qonojinmi bolasi? Bola qonojin. Bola qonojin. Sigirimizni umumiy ko'rinishi 1.30 atrofiga chiqib qoladigan rossiyski paroda sigirlarimizdan. E'tibordan o'rta badan, yelin narxlari 5 sm atrofiga. Mana. Narxlariga e'tibor qilinglar. Xo'sh, bola lekin simental, bola zo'r. Xo'p, birinchi qorin dedingizmi Ramjon? Birinchi qorin tug'ishi bola g'unojin. Nech litr sutga beramiz? 7 litr sutga beramiz. 7 litr sutga javob. 7 litr sutga garantiya bilan beriladigan bolasidan tashqari, ya'ni kuni ozodga 7 litr. Hali bu birinchi qorin, ikkinchi qorin, uchinchi qoringa yana sutini ko'paltiradigan rossiyski paroda sigirlarimizdan. Haqiqiy chorni pros piyostra demak bu. Xo'sh, bola simental deganimiz mana bola umumiy ko'rinishi. Bola simental onasiga o'xshagan zo'r sigir bo'ladi, xudo xolasa, ham sut yo'nalishiga. Xo'p, ya'ni ota simental bo'lganda, shuni ham urug'ga qo'yilgan bu. Ota simental. Xo'sh, uzunligiga ham e'tibor qilinglar bolani mana. Bolani uzunligiga ham e'tibor qilasizlar. Xo'p, ana endi buni nimasini ayting? Narxini. Narxini aytavering. Narxini yo'qdir, 16 million so'm qilib beraman. Xo'sh, narxini, demak, Ramjon 16 million so'm narx aytibdi. Kelishtirib ozgina yopishtirib aytavering endi bu yo'g'iga.
1 million o'tin shundan. Bor baraka, tamom. 15 million so'm dastavka. 15 million so'm dastavkasi ichiga. 15 million so'm Buxoro bo'ylab dastavkasi bor. Aloqaga chiqishsizlar. Aytib o'tganimda Ramjon ukamiz bugun aksiya qilib o'pdi dedim. Mana shu aksiyalari mana har qaysi moldan 500 ming so'm 1 million so'mgacha o'tib beribdi. Bu albatta men o'zi tortishayotganim. Sizlar kelib adilni yana tortishinglar. Xudo xolasa baribir xayr uchun o'tib beriladi mollarimizda. Narxlari ham yana kelishtirib beriladi. Xo'p, sigirimizning umumiy ko'rinishini menimcha aytib o'tdim. Bu yoq tomondan ham bitta ko'rsataman, orqa tomonlardan e'tibor qilinglar mana. Bu holi idish soladi, xudo xolasa bu holi idish soladi. Yana bu ikkinchi qorin, uchinchi qoringa kamiga 15 litrgacha sut beradigan rossiyalik poroda sigirlarimizdan. Idish ham hozirga ham masalan, mana hozirga ham idishlari zo'r. Videomizni oxirigacha tomosha qilsangizlar, demak to'liq ma'lumoti bo'ladi sigirlarimiz mana bola. Mana. Xo'p. Oho, tishik katta ekan. Vaqshi zo'r ekan bu yer. Nasib bo'lsa, xudo xolasa, suti quyuqroq sigirlarimizdan. Aloqaga chiqasizlar Ramjon ukamizga. To'rttala soz kam ishlaydimi? Gap yo'q, Jarajon. Bo'ldi. Xo'p, keyingi ona bola sigirimiz. Xudo xolasa, bu ona bolamiz sigirimizga rossiyalik poroda sigirlarimizdan bolaga e'tibor qilinglar. Bola anchagina yirikroq. Bola qonojin. Rossiyalik poroda bola. Rossiya bola ham chorni piyostra. Bola anchagina yirikroq. Demak, sigirimizni o'zini buyvasi tekiladigan bo'lsak, biri 28 dan oshadi, biri 30 atrofiga chiqib qoladi yirik sigirlarimizdan. Biri 30, biri 30 dan ham oshar ekan. Biri 30 plus ekan bu sigirimiz, xudo xolasa. Xo'p, yelin narxlari 4 cm dan ortadi 5 cm atrofiga. Bolaga e'tibor qilinglar, bola ham e'tibodani zo'r, xudo xolasa. Kelajakda bu ham xudo xolasa. Idishga e'tibor qilinglar, mana orqa tomondan idishga e'tibor qilasizlar. Qanday ko'rinibdi sizlarga bilmadim oftobligi uchun, lekin 4 oylik bolasi. Qayta bo'g'ozmi sigir? 2 oy bo'lgan mollar qolgan aka. Menga chiqqan chiqmagan bilmayman. Bilmaysiz. Xo'p, demak 2 oy bo'lgan bo'lgan sigirimiz qo'yilganiga 52 50 deymiz bo'g'ozligini. Xullas o'zi yiqilmagan rossiyalik poroda sigirlarimizdan us qismiga. Bunga buni ham demak egasi aytib yuborgan sizga 2 oy bo'lgan qo'yilganiga deb. Aha. Umumiy ko'rinishiga e'tibor qilinglar, sigirimizning eti badaniga ham e'tibor qilasizlar. Narxlari buni. Narxi qancha nachi litr sutga Ramjon, nachinchi qorin? Ma'lumotini bering. İkinci qorun tug'ishi, bola qunojin. Aha. Hozir mana shunda tashqari olsoqan 8ta shopdi ishga. 8ta shopdi. Ha, 10ta, 15ta, 20ta beradi deb algon gap kerakmas. Yo'q, tomoqda bersa beradi bu sigirlar. Bersa beradi, hozirga demak e'tibodani o'rta badan. O'rta badan sigirlarimizdan, xudo xolasa, ovqatni bersangizda sigirimiz sutni beradi. Xo'p, narxini qancha aytamiz? Narxini aka yo'q, sura aytaman aka, o'zi baho qo'ymayman buni. Ayting. 20 million so'm dastavka qilib beraman aka, Buxoro bo'ylab olib. 20 million so'm dastavka qilib beraman aka. 20 million so'm Buxoro bo'ylab dastavkasi bor. Ramjon, men qo'lingizni ushlamayman, o'zingiz ayting. Yana boring 500 ming so'm o'tsin sizdan aka. 1 millionni o'ting. Birini yo'q deylik shuni. Obunachilarimiz xafa bo'lmasin. 19 million so'm. 19 million so'm. Chorni piyostra sigirlarga qiziqadiganlar. 8 litr sutiga garantiya. Bola qunojin. O'rta bo'yli, o'rta bo'yldan yirikroq, 1.20, 1.30 dan plus deylik, 1.30 plus e'tibodani zo'rroq sigirlarimizdan. Ikkinchi qorin tug'ishi. Xo'p, sigirimizning to'liq ma'lumoti bo'ldi. 19 million so'm kam bor aytilibdi. Aloqaga chiqasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Hozir demak, buni oldiga ikkinchisini olib chiqamiz. Ikkinchisini ham ko'rasizlar. Ikkovini bir joyga oladi deganlarga yana yengilroq qilib aytiladi, xudo xolasa. Mana bolamiz zo'riga qiziqadiganlar. Xullas, mollarimiz birontasi yomon emas, lekin bu man degan buqani ortga qoldiradigan ona bola sigirlarimizdan. Chistakan. Mana. Xo'sh, sigirimiz bosh qismiga e'tibor qilinglar. Boshini o'zi shoxini demaymiz, boshini o'zi 1000 dollarlik g'unojinlarda. Bo'yin qismiga e'tibor qilinglar. Haqqoni mehr berilgan sigirlarimizdan, g'unojinlarimizdan. Bu birinchi qorin tug'ishi bola g'unojin bu qachon? 5-kunlik. 5-kun ha o'li. Xo'sh, bola g'unojincha, bolasi 5 kunlik bo'lgan, xudo xolasa buni. Xo'sh, tishini bitta ko'rsatamizmi? Ha, bunga zo'riz ham yetmasa kerak o'zi. Qo'ying qay, baribir g'olib birinchi qorin aniq. Ikki tish bo'lganmi? Ikki tish bo'lgan. Kelib ko'rsangizlar ham bo'ladi. Xudo xolasa, yelin narxlariga e'tibor qiling. Yelin narxlari 4 cm atrofiga g'unojinimiz buyvasi 1.30 atrofiga chiqib qoladi. Mana Ramjonning buyvasi 1.80, shunga qarab demak belgilab olaverasizlar o'zlaringiz. Aytib o'tganimda man degan buqani ortga qoldiradigan g'unojilarimizdan. Xo'p, bu nechta litr sutga Ramjon? Birinchi qorin tug'ish. Nechta litr? 12 litr sutiga berasiz. 12 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimizdan bola qonoji. Mana bolachasi. 12 litr sutiga garantiya 4tala soska 4 joyga. Mana soskalarga xudo bergan. Mana. E'tibor qilaverasizlar bu yo'g'iga. Xo'p, narxini qancha aytamiz Ramjon? Yopishtiring.
Yopishtiring. 25 bersizlar. Yopishtiring Ramjon. Bizga uncha narx ham aytmaymiz, 30 million, 32 million biz aytmaymiz u narsani. Bizga normal narx qilib berish kerak, chunki obunachilarimiz xafa bo'lmasin. 23 deylik shuni, bitta obunachimiz xafa bo'lmasin shunga. Nima qiladi olgan kishida? 23 deylik. Bor baraka. 23 million so'm. Yana xayri bor, xudo xolasa yana bir nima o'tib beriladi. Sizga qunojinimiz oladigan odam ham mazza qiladi, chunki ancha yillar foydalanadi bu sigirimizda qunojinimizdan. Xudo xolasa 2 tish bo'lgan, birinchi qorin tug'ishi bola qunojin. E'tibordan orqa tomondan ham bitta ko'rsatamiz. Yurishlariga e'tibor qilinglar. Mana. Xo'sh, ikkalasini agar bir joyga olsa qanchaga beramiz, rahmi? 42 million so'm. Xo'sh, ikkalasi bir joyga bo'lsa 42 million so'm. Birinchisi, demak, 8 litr sutga, ikkinchisi 12 litr sutga. Общий 20 litr sutga. Bu ikkinchi qoringa xudo xolasa yana sutni to'kadi xudo xolasa bu sigirlarimiz. Xo'sh, bunisi demak ikkinchi qorin tug'ishi, bunisi birinchi qorin tug'ishi. E'tibordana, zo'rroq sigirlarimizga qiziqadiganlar, rossiyskiy, chorn piyostralarga qiziqadiganlar aloqaga chiqasizlar. Yana bar bilan Ramjonning qo'llarini yaxshi siqib kelishsangizlar, narxlar yana kelishtirib beriladi. Umumiy sigirlarimizning ko'rinishi Ramjon ukamizga telefon qilsangizlar, biron kishi bu dargohdan hozircha xafa bo'lib ketmagan. Yana demak, fikrlaringizni kommentariyga yozib qoldiringlar. Sigirlarimiz qanday, narxlari to'g'ri keladimi sizlarga, yo'qmi? Agar yo'q, bundan ham arzonroq sigir chiqarib desangizlar, xudo xolasa Ramjon ukamizga yana telefon qilamiz. Kelasi safar yana bundan ham puli yengilroqlarini chiqarib beradi. Aloqaga chiqsangizlar, demak. Keyin Ramjon telefon raqamimizga unchalik tushib bilmagan Rossiyadan telefon qiladigan akalarimiz ko'pisi menga telefon qilyapti. Nima qilamiz? A? Ikkita nomer qo'yamizmi? Bu safar xudo xolasa ikkita nomer qo'yamiz. Ikkita nomerga ham aloqaga chiqasizlar, demak, to'liq ma'lumot Ramjon ukamizni o'zlariga bo'ladi. Chet viloyatlardan, boshqa viloyatlardan keladigan akalarimiz bo'lsa, xo'p, aloqaga chiqsangizlar, lokatsiyani ukamiz o'zi tashab beradi. Barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Ko'ringlar, tomosha qilinglar, narxlari kelishtirib beriladi, aloqaga chiqsangizlar, baribir puli yengillashtirib beriladi mollarimizni. Ramjon, ishlaringizga omad. Aka, rahmat. Ularga hech kim xafa bo'lib ketmagan. Hamma rozi bo'lamlar. Nasib, xudo xolasa. Gap yo'q, Ramjon.